Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Sizlar bilan Xorazm Obzor kanali. Xorazm viloyati Hazorasp tumanidagi mol bozoriga keldik, hurmatli yurtdoshlar. Bugungi sanani aytadigan bo'lsak, 8 fevral, haftaning bozor kuni, 2026 yil. Hozir bu yerda yosh baqlajon, kichikroq o'kicha o'najonlarni video съёмка qilib tushirib o'tamiz. Kanalimizda yangi bo'lsangizlar, obuna bo'lib qo'yinglar. Biz chiqarib borayotgan yangiliklardan boxabar bo'lib turasizlar. Mehnatlarimiz qadrlab, videoga layk bosib, videorolikni bemalol ko'raverasizlar. Hammangizga yaxshi kayfiyat tilayman. Onajon 1 metrdan bo'ylari 9 million olibdilar mana yana. Onajon. Yana qurban sanab turibdilar. Boshlab berdik video съёмка mizni. O'kichancha bu. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Sog'lik yaxshimi? 15 million aytib turibdi ekan. 1 metrdan baland bo'ylari. Qarab kichik ekan yana. 1.5 atrofida chiqadi bo'ylari. Bozor necha so'rab turibdi? 12. 12 million so'rab turibdi ekan bunda. Nomer qoldiramizmi? Nomer. Qoldirarım 99 116 94 87. Neyden ediniz ha? Kommunadan. Kommunadan. Barat Kommuna. Kommuna işi. Barat Kommuna. Telefon verasizlar. Savdolaringizni bersin ha. Xorazm Obzor. Bu necha so'm ekan? Ag'a, assalomu alaykum. 17 million ekan bu. Bu sal kattaroq. 17 million aytib turibdi ham buna. 1 metrdan rasmiy balandroq. 1.10 atrofida chiqib borishi mumkin. Bozor necha so'radi buni? Hali shunchaki so'ramen deb turibman. Hali so'ralmaydi debdi. Hozir kelibdilar, savdolaringizni bersin. Bu necha so'm ekan? Assalomu alaykum. Ha. 17 million ekan bu. 17 million. 1.10 atrofida chiqadi bu balandligi. Bozor so'radimi hali? Chang. 2014 dedi, 2015 dedi, 2016. 14 15 atrofida so'ralib turibdi ekan hozir. Mana. Savdolaringizni bersin. Necha oldi bu? Endi 16 so'm ekan. Buncha so'm ekan? 17 so'm aytaman. 17 million. O'kicha ha? O'kicha 17 million aytilib turibdi ekan bu. Ajoyib ekan lekin mana. 1 metr atrofida bo'ylari. 17 million aytilib turibdi. 17 million. Bozor so'rab turibmi? Necha so'radi? 14 yarim so'rab turibdi ekan bu. 14 yarim. Savdolaringizni berdi. Bu necha so'm aka? Assalomu alaykum. Alaykum assalom. 17 aytilishi, o'kicha ha? O'kicha. Bo'ylari biri u 15 atrofida chiqadi mana. Bozor so'rab turibmi? Ha, Necha? so'rab turibdi. 15, 15 yarim. 15 15 yarim so'rab turibdi ekan. Yana. Savdolaringizni berdi. 15 15 yarim so'rab turibdi ekan bu. Buncha so'm ekan bu? Assalomu alaykum. Ha. 15 million ekan. Mollar bitta qimmatlab hurmatli yurtdoshlar. Mollar narxi bitta ko'tarilibdi. 15 million aytib turibdi ekan. Bozor necha so'radi buni? 13 13 13 13 200 so'rab turibdi ekan bu yana. Bo'ylari shu 1 metrdan balandroq. Bu necha so'm ekan? Assalomu alaykum. Yaxshimi, sog'lik yaxshimi? 14 million aytilib turibdi ekan bu. 14 million. Yana 1 metr bo'ylari 14 million aytilib turibdi ekan. Bozor necha so'radi usta? 12 yarım verin doktor. 12 yarıma verilmin debdi. Savdolaringizni bersin ha. Bu necha so'm ekan bu? Assalomu alaykum. 15 dan. 15 dan. Ikkichami? Ikkicha bor. Ikkisi ham. Ha. Ikkisi ham 15 dan. 15 million aytib turibdi. Ikkisi ham ikkicha ekan. 13 yarim. 13 yarimdan 27 ga so'rab turibdi ekan. Bo'ylar qanchalik chiqadi mana? Biri 10, Yo, bir 10 chiqib borar. biri 10 atrofida chiqib borar, ha. Ayting nomerlarni. 94'lik 233 90 70. Mana, telefon verasizlar. Mana. Bu necha so'm ekan bu? Satildimi ya? Necha so'm ekan bu? 9'a beraman turibdilar. 9'a. Kimniki bu? Ishora, Shonazaranki. Gaplar. Assalomu alaykum. Necha so'm aytdingiz siz? 9,5 million bo'lsa berjakmiz 9,5? Nima bu xunajunmi? 9,5 bo'lsa beriladi ekan, xunajun. Necha so'rab turibdilar? Hey? Malama. Ha. 8,5 so'rabdi. 8,5 so'rab turibdi ekan bu yana. Bilmadik. Xunajunmi? Ikkicha. Ikkicha mi kichik ekan? Ya. Ikkicha mi kichik 1 metr atrofida bo'ylari. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? 1 metr atrofida bo'ylari. Boz ancha so'rab turibdi? 21 ikkisini. Ikkisini 21'e. 21'e so'rab turibdi. Ikkisi berilmay turibdi. Yani savdolanib bersin. Bu necha so'm polvon? 13 million ha? Ikkicha ekan ha? 13 million aytib turibdi ekan. Bir 90 sonda chiqarib balandliklar. 1 metr chiqmaydi lekin. 10 so'rab turibmi? 10 so'rab turibdi ekan. 10 million. Savdolaringizni bersin. Bu alındımı ekan bu? Alındımı? Alıngan o'xshaydidan bu. Bu necha so'm bu? 15 ha. 15 million aytib turibdi ham. 15 million 1 metr atrofida bo'lar. Bozorcha so'rab turibdi. 12,5. 12,5 so'rab turibdi. Savdolangizni bersin. Bu alındımı bu? Necha oldu? 13 million 500 oldu. 13 million 500 o'kichang. O'kicha. 13 million 500 o'tdi. 13 million 500 o'tdi. Keyifli ekan lekin. Karavaychasi, assalomu alaykum. Bu Qaravoy 18 deb aytib turibman. 18 aytib turibdi. O'kichami ya? Bu bilmam ekip emas, qardonli. He? Ya baqsa o'kiz bo'ladimi? Baxshi ekiz onadan. Ha, 18 aytib turibdi ekan. Keyifli ekan lekin ajoyib. Zo'r mol ekan, ha? Ajoyib ekan. Zakunli ekan lekin. Aylantirib yur, ben aylantirib yur. Bor yur. Mol ko'r deydi, ha? Men aylantirib ko'r, bu yoqni aylantirib ko'r deydi. Bozor necha soat turibdi? Bozor 15 800. 15 800. 15 million 800 so'rab turibdi ekan. Savdolangizni 16,5 bo'lsa beraman deb. 16,5 bo'lsa beriladi ekan, ha? Ha. Darvoza puli olib qaramiz. Darvoza puli. Yaxshi, savdolangizni bersin. Keyifli ekan lekin. Buncha so'm ekan ikkicha? Ikkicha 13. 13 million ekan bu. 13 million 1 metrdan sal balandroq bo'ylari. Asta asta. Bozorcha so'rab turibdimi? 11 soat. 11 million so'rab turibdi ekan. Savdolangizni bersin. Bu necha so'm, ikkichami? Necha so'm? 12 million aytib turibdi ekan. 12 million 1 metrdan sal pastroq bo'ylari. Bozorcha so'rab turibdi. 10 million, 10 million so'rab turibdi ekan. Savdolangizni bersin. Ha, qancha so'm ekan bu? 10 million. Xunajun ay? Xunajun 10 million aytib turibdi ekan. 1 metr atrofida bo'ylari. Bozorcha so'rab turibdi. 8'den oshib turibdi bozor. 8 milliondan oshib turibdi ekan. 8 300 400 so'rab. 8 million 300 400 so'rab turibdi ekan. Nomer qaldirasizmi ya? Ayting. Nomeri 88 88 436 93 00. Adres Atov yuqori Atov. Yuqori Atov. Yaxshi, savdolangizni bersin. Necha so'm ekan bu? 12,5 deyman. 12,5 ikkichami? 16 o'gicha, o'gicha. Ikkicha, 12,5. Shu yerdagi bir. Bozorcha so'rab turibdi mana. Bozor 11 800 ga so'radi. 11 million 800 so'rab turibdi ekan mana ikkicha. Ko'ring mana. 11 million 800 so'rab turibdi ekan. Alindimi ya bu? Ana mana yetib ko'ring mana yeyacak ichacak hamma javob mana. Chek. Aylantirib ko'ring. Keyifli ekan. 1 metr 1 metrdan sal pastroq bo'ladi. Bu necha so'm ekan? 7 million. O'kichami? O'kichcha 7 million deb turibdi ekan. Bozor so'radi maniki? Ikki. 6,5 so'rab turibdi ekan ikkicha. Mana. Bozorning eng kichigi ikkichasi ekan bu mana. Bozorning eng kichigi ikkichasi. Necha so'm ekan bu? 8,5 million aytib turibdi ekan. Xunojon 1 metrdan sal pastroq bo'lishi mumkin bo'ylari. 1 metr plus minus. Bozor necha so'rab turibdi mana? 7,5. 7,5 so'rab turibdi ekan bu. Oshsa beramiz. 7,5 dan oshsa beriladi ekan. Savdolaringizni bersin. Nomer qoldirib beraman. Hadi nomer. 77 117 23 33. Yine. Idris Hazarasi mol ekan. Buncha so'm ikkicha? Assalomu alaykum. Bu najimmi? Necha so'm? 11 deb. 11 million. Buni 14 million. Necha so'rab turibdi bozor? 12? 12 million so'rab turibdi ekan. Buni 9,5. Xorazm obzor. Savdolaringizni bersin. Bu ikki necha so'm aka? Assalomu alaykum. 18? 18 million aytib turibdi ham buni. 18 million. Bozor necha so'rab turibdi buni? 15,5 so'rab turibdi ham buni. Savdolaringizni bersin. Bu ikki necha so'm? Assalomu alaykum. 17 million. Bavo nechisi? Sog'lar zo'rmi? 1 metrdan balandroq bo'ylari. Biri 10 atrofida chiqib borami? Biri 5 chiqar. Mol gibrid mol ekan, kiyib ekan lekin. Gibrid. Ajoyib mol ekan lekin. Mana. Bozor necha so'radi buni? 14,5. Necha bo'lsa ketadi bu? 15 olsa ketadi. 15 bo'lsa ketadi ekan. Nomer qoldirmaysizmi bunga? 94 ta. Ha. 355 01 28. Telefon telefonlashib boradi. Boshqa mollar ham bor ekan. Savdolaringizni bersin. Bu necha so'm ekan? Assalomu alaykum. 18 million o'kitcha, 18 million aytib turibdi ham mana. 18 million. Ag'a bozorda so'radimi? Ha, 16 so'radi. 16 million, ha? 16 million. Bu do'yib emga o'xshaydi-da bu. Ha, ha, ha. Zotlar berish. Zotlar ekan, bo'ynidan qaranglarmi tuvalar? Yana. Zo'r ekan. Nomer qoldirmaysizmi bunga? Yo'q, yo'q. Nomer berilmaydi ekan. Savdolaringizni bersin. Zo'r mol ekan. Bormi ajoyib ekan. Necha so'm ikkicha? 14 million. 14 million ekan bu. Ikkicha. 1 metrdan sal balandroq bo'ladi. 14 million aytib turibdi. Bozor necha so'rab turibdi? 13 so'radi. 13 million so'rab turibdi ekan. 13 million savdolaringizni bersin. Ishi zo'r ekan lekin. Chiprin alam ajoyib ekan lekin. Ha. Ben xunozalar tushirib o'tamiz endi. Xunozalar. Bu xunoz necha so'm aka? Ikkisanmi? 14 milliondan bu kadar kaçadan 10 yana ikkisan 14 milliondan tutdi. Bu odam necha so'rab turibdi buları? 13 milliondan. 13 milliondan so'rab turibdi yani. 13 million. Bu xunoz necha so'm aka? Assalomu alaykum. 11 1 metrdan sal balandroq bo'lar 11 aytib turibdi. Bozor necha so'rab turibdi? 9 so'rab turibdi. Yani savdolaringizni bersin. Bu nechasi? Alindimi ya? Alindimi bu? Necha so'm? 15 million aytib turibdi ham bu. 15 million. %15 million aytib turibdi. Bu kadar kaçadan Osman Azullah. Bozor necha so'rab turibdi? Bozor 11 so'rab bermadi. 11 million 100 savdolaringizni bersin. Buncha so'm ekan, to'g'ri, 13 deb turibdi. 13 ming aytib turibdi ekan buni. Xunajon ha? Xunajon 13 ming aytib turibdi ekan. Bozor necha so'radi zo'ra? 10,5 chiqdi bu. Assalomu alaykum. 10,5 so'rab turibdi ekan. Savdolaringizni bersin. Yana 10,5. Bu necha so'm palma? 9,5 million aytib turibdi ekan buni. 9,5. Xunajon 1 metr atrofida bo'ylari. Necha so'radingiz ha? 100 kam 8. 100 kam 8 ga so'rab turibdi ekan. Xunajon. Berasizmi? Ber. Berilmaydi ekan. Ha. Savdolaringizni bersin. Birodincha so'm assalomu alaykum. 12 12 million aytib turibdi ekan mana. 12 million. Bozor necha so'rab turibdi? 9 million 200 so'rab turibdi. Savdolaringizni bersin. Bu necha so'm? 8 so'm. 8 million. Xunajon ha? Xunajon 8 million aytib turibdi ekan. So'roqlar yaxshimi? Bozor necha so'radi? Bozor 7. 7 million. 7 million so'rab turibdi ekan. Bo'ylari lekin 80 chiqarmi? 80 chiqar bo'ylari. Bilanchadan ekan. Bilanchadan aka, assalomu alaykum. 8 milliondan. Ikkisi ham xunojonmi? Ikkisi ham xunojon 8 million aytib turibdi. Bozor necha so'rab turibdi? 13 million so'rab turibdi ekan. 8 aytibmi, so'rayver doim. Bu necha so'm ekan? 10 million xunojon 1 metr atrofida bo'ylari 10 million aytib turibdi ekan. Bozor necha so'rab turibdi? 8 8,5 araliq. 8 8,5 araliq so'rab turibdi ekan. Savdolaringizni bersin. 8 8,5 so'rab turibdi ekan. Ha, sotildi. Qaysisi? Assalomu alaykum. 7,5 so'm. 7,5 aytib turibdi ekan bu. 7,5 million xunojon. Bozor necha so'radi buni? Ha? Bozor necha so'radi? Bozor so'radimmi buniki? Ha, so'rab turibsiz. 66 ga so'rab turibdi ekan bu. 6600. Bu nechasi? Ha, ya tushiribmiz ekan. Buni 10 so'mdan. Hava? Ikki balamni men nemasin. Qaysi bola? 10 million aytib turibdi ekan. Bozor necha so'rab turadi buni? Bozor 83 84 so'radi. 83 84 so'rab turibdi. Pisentliga beramiz buni. Sentliyami? Uydagi sug'ur bolasi bu. Necha oylik ekan bu? Bu 6 oy bo'lganmi? 6 oylik. Aytinglar. 77 77lik. 118 Hava 80 93. 80 93 ya. Telefon uraverasizlar. Ishim sodasi bo'lib turibdi. Bo'lmasa hurmatli yurtdoshlar, shuning bilan video syomkalarimiz yakunlaymiz. Sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar. Hammang chorvasini biri yetmasin. Sog' salomat bo'linglar. Kanalimizda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Omon bo'linglar.